Abukamga Surxondaryoda жвачка prank ketdi. Har doim shunaqa uxlab, mani oyog'imni siqib keladilar o'zi. Sochingizga nima qildi? Bundoq qilib tashlang. Ha, o'sha. Ну да, это я. Nima ekan u? Assalomu alaykum, Surxondaryo. Bu, yulinadi bu. Yulinmaydi. Nima bo'ladi? Kesiladi. O'stirmoqchi edim.